davriy sistema va davriy qonun 76 test o'zbekcha to'plam bo'yicha va 62 test ruscha to'plam bo'yicha shunga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, tinch holatda n barobar to'rt l barobar bir orbitalda to'rtta elektron mavjud element atomidagi demak spinlari minus bir taqsim ikki bo'lgan elektronlar sonini aniqlang deb aytibdi. Xo'p, n barobar to'rt bo'lsa bu 4 qavatda joylashgan degani l barobar bir degani esa l bu orbital qiymat demak a, nol bo'ladi de s da bir bo'ladi p da ikki bo'ladi d da uch bo'ladi f da de, demak p ekan to'rt pda ho'p to'rtta elektroni bor ekan to'rt p to'rt bo'lgan demak ho'p pga oltita elektron ketadi oxirigacha elektron bilan to'lmagan demak bu oxirgi elektron qavatdagi eng oxirgi elektron bo'lishi mumkin to'rtinchi elektron to'g'rimi ho'p to'rt p to'rtgacha bo'lgan qanaqa konfigur yana qanaqa qobiqchalar bor hop bir s ikki ikki s ikki ikki p olti uch s ikki uch p olti to'rt s ikki uch d o'n va to'rt p to'rt ya'ni to'rt sikk to'rt p to'rt to'rtinchi davrdagi to'rtinchi p element bo'lishi kerak p elementlarni to'rtinchisi davriy sistemaga qaraymiz mana bu to'rtinchi davr mana to'rta ikki uch d o'n kelyapti keyin birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi p element bu selen selen ekan demak bu element selen ekan ho element nimaligi hozir bizaga unchalik muhim emas elektronlar soni spin kvant sonlari demak minus yani, Hob, bir taqsim ikki bo'lgan ya'ni teskari spinli elektronlar soni deyapti ho'p mana bu to'lgan qavatlarda ma bir s ikki s ikki p uch s uch p olti to'rt s ikki uch d o'n bular to'lgan bularda elektronlarni yarmi to'g'ri spinli yarmi teskari spinli chunki bilamizki bitta yacheykaga ikkita elektron joylashadi va bittasi to'g'ri spinli bittasi teskari spinli bo'ladi demak to'lgan qavatda yarm elektronlari to'g'ri spinli yarim elektronlar teskari spinli bo'ladi mana shu yerdagi elektronlarni hisoblaymiz mana bu oxirgi to'rtta elektrongacha bo'lgan joyini ho'p to'rtta elektron olti bilan o'nta elektron bu yerda yigirmata elektron va o'ttizta elektron, elektron bo'ldi o'ttizta elektronni demak ikkiga bo'ladigan bo'lsam o'n beshtasi teskari spinli va yana mana bu p to'rtni p to'rtdan nechtasi demak teskari spinliligini topishim kerak bu p 4 bo'ladigan bo'lsa 4p bo'ladigan bo'lsa 3 ta elektron to'g'ri spin bilan joylashadi va bitta elektron teskari spin bilan joylashadi demak plyus bir yana qo'shiladi mana bundagi bitta to'q elektron va teskari spinli elektron va 16 ta elektron teskari spinli bo'ladi demak a javobni olamiz